Tushda badan qichishi ta'birlari. Ulamolarning aytishlaricha, inson tushida badani qichishayotganini ko'rsa, qarindoshlariga intilishi va ular uchun g'am yeyishini bildiradi. Boshqa bir ta'birga ko'ra, tushida inson badanining qichishi o'z qarindoshlarini va ahli baytining ahvoli uchun qayg'urishi, ular uchun qayg'u-alam tortishiga ishoradir. Yana shuningdek, tushda badan qichishi tush sohibiga azor berayotgan bo'lsa, qarindoshlaridan unga ziyon yetishini bildiradi.